Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali baqlajonning foydali xususiyatlarini bilib olishingiz mumkin. Baqlajonni doimiy tarzda iste'mol qilsangiz, yurak-qon tomir kasalliklarining oldini olgan bo'lasiz. Yurak mushaklari mustahkamlanadi, qondagi xolesterin miqdori kamayadi. Osteoporoz va osteoxondrozga qarshi kurashuvchanlik paydo bo'ladi, organizm tiqinlardan tozalanadi, suv balansini bir maromda ushlab turish mumkin. Eng muhimi, saraton hujayralari mudroq holatda qoladi. Sabzavot tarkibida B guruhi vitamini mavjud bo'lib, u sizni uyqusizlikdan xalos etadi. Asablaringizni tinchlantiradi. Bir dona baqlajon tarkibida C vitamini gripp va shamollash profilaktikasi uchun yetarlidir. Bundan tashqari, siyohrang sabzavot tarkibidagi PP vitamini chekishni tashlash harakatida bo'lganlar uchun ayni muddao. Yana shu sabzavotda kaliy, fosfor, temir, kalsiy, magniy kabi mikro va makro elementlar ham ko'p. Baqlajonda foliy kislotasi borligi sababli uni oz miqdorda homiladorlar ratsioniga qo'shish mumkin. Bundan tashqari farzand kutayotgan ayollarda kuzatiladigan kamqonlikda sabzavot tarkibidagi temir moddasi ham qo'l keladi. Baqlajonning siyohrang yaltiroq posti ham turgan bitgani foyda, ishonavering. Chunki unda asab tolalarini asrovchi va saratonga qarshi kurashuvchi hamda uning oldini oluvchi kuchli antioksidant nazinun moddasi mavjud. Agar siz kamqonlik, asteroskleroz, qandli diabet, ich qotishi, moddalar almashinuvi buzilishi, uyqusizlik va doimiy stresslardan aziyat chekayotgan bo'lsangiz, baqlajonni har kuni hech bo'lmaganda 100 gram yeyishni odat qiling. Hozircha shular, kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.